bize hazır yağ hıdırlamızı. Burganla geri göçüyorlar. Her daha şu şan kayıtlar. Ana insanlar gidiyor. Assalamu alaikum. Bolajon Hayratonda Imronimiz kanalida admini rahmatullohga, adminlari, obunachilari hammalarga xayrli kun. Mana Alloh yana bir chiroyli bir kunlarida Hindistonda klinika ishlar bilan boshlab oldik. Alhamdulillah. Yaxshimisizlar, sog'-salomatmisizlar? Biz Hindistondamiz, Sina Madina ham. Mana Hindistondaman. Sina Madina Dehlida yashayapti, men Gurgaonda yashayman. Sababi bemorlarimiz yarmi Gurgaonda, yarmi Dehlida. Bu kasalliklarga qarab bemorlarni har xil joylarga ajratdik. Biz Hindistondagi hamma klinika emas, bir xil emas, hamma klinikada ishlaymiz. Shu sababli bemorlarni ajratdik. Hozir bizda onkologiya bo'yicha xil bosh miya hamda yurak xastaligi, ortoped, jigar kirsatki, pochka kirsatki, neurologiki, qo'xlear implant, har xil kasallar bo'yicha bemorlarimiz bor. Shu bemorlar uchun doktor sizdan so'rardim. Assalomu alaykum, yaxshi dam oldingizmi? Bemorlar chiqdilar. Hozir Hindistonga qaytib boramiz. Yaxshi dam oldingizmi? Siz umusiz? Yaxshi. Biz Hindistonga yo'l oldik. Assalomu alaykum. Yaxshimisizlar? Yaxshi. Salomatmisizlar? Mana sizlarga Hindiston hayotidan lavhalar parcha-parcha. Mana bugun yomg'irli kun Hindistonda. Hozir klinikaga ketishga harakat. Mana Hindistonda juda ham hava iliq, bugün hava zor, alhamdulillah. Allah yana bir chiroyli kunlardan boshlab oldik. Yomg'irli havola bilan. Mana Hindiston ko'chalaridan lavhalar. Hindistonni sog'inganlar uchun. Mana bu kasinsa deb sana bemorimiz yashaydilar. Bemor otaxonimizni olishga keldim. Yaxshi pishirdi deb shu kuni. Hozir ham yaxshi. Yaxshi. Qo'tan yolmadim, yog'i kam qo'ydim.
Assalomu alaykum, hammaga yaxshimisizlar, sog' salomatmisizlar? Hozir Hindistondagi bozorga keldik. Bozorlari juda ham ajoyib. Mana hozir ko'rsatib boraman sizlarga. Qo'ldan kelgancha. Hamma narsa bor. Nima kerak biz hamma narsa bor. Ну, конечно, O'zbekistonimizdagi porядка darajada emas. Ну, ko'p narsalar bor. Topsa bo'ladi demoqchiman. Bozor sayohat qilamiz. Assalomu alaykum. Bolajon telefonda imonimiz kanal obunachilarimiz. Mana Hindiston bozordamiz. Bozor bir ajoyib. Hamma narsa bor. Sal bardaqlar to'g'ri O'zbekistondagi emas. Bu ajoyib. Mana bozorlari. Biz hozir yog' qidiryapmiz. Bizga kerak yog' ko'p joyda yo'q, eng qizig'i. Mana odamlari. Not. Ana, bitta yo'q ham, mana. Aholisining velosipedlari. Birini ko'rib fikr qil, birini ko'rib shukr qil. Jannat makon yurtimizga mana hech nima yetmasa kerak. Alhamdulillah. Oho, mana sal qotiroq ekan magazin. Mana. Yes, oil. Ha, bu yerda yog' bor ekan, xudoga shukr. Bu yerda o'yinchoqlar magazini. Yonida ham o'yinchoqlar. Bu yerda pechenye har xil. Bu yerda уже mana tishchi milochay, ana magazin xullas hamma narsa bor. Mana bu yerda assortiment. Mana bu yerda har xil chipslar. Rikshalarda yuramiz. Mana chipslar 10 xil, 100 xil turicha ham bo'ladi. Mana hammada mototsikl ko'p odam qarida. Hop. Mana ko'chalarda ovqatlar.